o'zbekistonliklarga Qatarga vizasiz kirish mumkin bo'ldi. Qatar O'zbekiston fuqarolari uchun 30 kunlik vizasiz rejim joriy qildi. Buning uchun O'zbekiston fuqarosidan quyidagilar talab etiladi: qaytish chiptasiga ega bo'lishi, xorijga chiqish pasportining amal qilish muddati 6 oydan kam bo'lmasligi. Germaniyada qolib ketayotgan o'zbeklar ikki mamlakat o'rtasida migratsiya jarayoni soddalashadi. Germaniya hukumatı O'zbekiston bilan noqonuniy muhojirlarni tezda o'z vataniga qaytarish imkonini beruvchi migratsiya kelishuvini imzolash bo'yicha muzokaralar olib bormoqda. 2022 yil oxiriga kelib Germaniyani tark etish shart bo'lgan 253 nafar o'zbekistonlik hamon mamlakatda istiqomat qilmoqda. Bu 1 yil avvalgidan 189 nafarga ko'p. Germaniya va O'zbekiston o'rtasidagi ushbu sayharakatlar o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish bilan birga noqonuniy migratsiyani bartaraf etishga qaratilgan. Ushbu kelishuvning asosiy maqsadlaridan biri noqonuniy migrantlarning o'z vatanlariga tezda qaytishiga ko'maklashishdir. Germaniya hukumatı O'zbekiston fuqarolarini Germaniyada o'qitish va ishga joylashtirish bo'yicha qo'shma loyihalar orqali mehnat migratsiyasi sohasidagi hamkorlikni faollashtirish imkoniyatlarini ham ko'rib chiqmoqda. Bundan tashqari Germaniya hukumatı O'zbekistondan sog'liqni saqlash va ta'lim sohalaridagi malakali ishchilarni jalb qilishga qiziqish bildirmoqda. Umuman olganda ushbu muammoni birgalikda hal qilish orqali ham ikki davlat yanada tartibga solinadi va shaffof migratsiya jarayonida foyda olishi mumkin. 30 tezlikdan oshganga jarima. Maktab va bog'chalar yaqinida radarlar qo'yiladi. O'zbekistonda endi maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida tezlik chegarasi 30 km soat qilib belgilangan hududlarda tezlikni oshirish holati qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus qurilmalar tomonidan aniqlanishi amaliyotga joriy qilinadi. Bu haqda Ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, yo'l harakati qoidalariga ko'ra tegishli yo'l belgilari o'rnatilgan maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari oldidagi yo'llarda transport vositalari tezlikni soatiga 30 km dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Avvalroq maxsus kameralar xavfsizlik kameradan foydalanish qoidalarini buzish holatlarini aniqlay boshlagani haqida xabar berilgan edi. Xarkov viloyati rasmiylariga ko'ra, payshanba kuni rus qo'shinlari Kupyansk tumanidagi kafe va do'konga raketa hujumi uyushtirgan. Hodisa joyida tinch aholi ko'p edi, deb yozadi Xarkov viloyati harbiy boshqarmasi boshlig'i o'zining Telegram kanalida. Hozirgi ma'lumotlarga ko'ra, vayronalar ostidan 48 kishining jasadi topilgan, ular orasida 6 yoshli bola ham bor edi, deyiladi xabarda. Bundan tashqari 6 jabrlanuvchi ma'lum, ular ichida 1 nafar bola bor. Favqulodda xizmatlar holat joyida ishlashda davom etmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy holatga munosabat bildirib, Rossiya terrorini zudlik bilan to'xtatish lozimligini aytgan. O'zbekistonlik Rossiyada narkotik savdosi sabab 9 yilga kesildi. Joriy yil 5-oktyabrda Rossiyaning Bryansk viloyati Dyatkovo shahri sudi 21 yoshli Qirg'iziston fuqarosi va 26 yoshli O'zbekiston fuqarosini internet tarmog'i orqali bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib, giyohvandlik vositalarini noqonuniy sotishga urinishda ayblab hukm chiqardi. Ular Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 30-moddasi 3-qismi hamda 228-moddasi 5-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etgan. Sud tergovida aniqlanishicha, ular noma'lum shaxsdan giyohvandlik moddasini qabul qilib olib, Kaluga viloyati va Bryansk viloyati Dyatkovskiy tumani hududida ularni kichik qismlarga bo'lish orqali turli joylarga yashirib chiqish va yashirilgan joylarning manzilini noma'lum shaxsga internet orqali jo'natish bilan shug'ullanib kelishgan. Tezkor tadbir paytida ushbu yashirilgan narkotik moddalar topib olib qo'yilgan. Sud tergovida ayblanuvchilar o'z ayblariga to'liq iqror bo'lishdi. Sud hukmi bilan jinoyat sodir etgan shaxslar 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan va ular qat'iy tartibli axloq tuzatish koloniyasiga jo'natilgan. Suriyada motam e'lon qilindi. Suriya g'arbidagi Homs shahrida joylashgan harbiy kollejda 5-oktyabr kuni dronlar hujum qilishi oqibatida kamida 80 kishi halok bo'ldi, 240 kishi jarohatlandi. Qurbonlar orasida tinch aholi, jumladan ayollar va bolalar ham bor edi. Hujum harbiy xizmatchilar va ularning yaqinlari ishtirok etgan bitiruv marosimi vaqtida sodir bo'lgan. Suriya mudofaa vazirligi hujumda taniqli xalqaro partiyalar tomonidan qo'llab-quvvatlangan terrorchilik guruhlarini aybladi va hujumga javob qaytarishga va'da berdi. Hozircha hech bir guruh sodir bo'lgan voqea uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olmagan. Suriya hukumatı qurbonlar xotirasiga 3 kunlik motam e'lon qildi. 46 ming evaziga AQShga jo'natishni va'da qilgan shaxs ushlandi. Toshkent shahar Uchtepa tumanida fuqaro boshqa bir fuqarolarning ishonchiga kirib, ularni go'yoki yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari yordamida Turkiya davlati orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga ishga yuborishni va'da qilgan. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning tuman bo'limi hamda Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirda
fuqaro oldidan kelishilgan 46 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Shu kabi departamentning Chilonzor tuman bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmatlari va Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda ma'lum bir fuqaro boshqa bir fuqaroga tanishlari yordamida Koreya davlatiga borish uchun viza olib berish va ichki yuborish evaziga 1200 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik va 28-211-moddasi pora berish bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. 2023-yilning 18-19 noyabr kunlari O'zbekistonda 3-chi Zakovat Gambit shaxmat chempionati bo'lib o'tadi. Turnirning sovrin jamg'armasi 600 million so'm. Zakovat Gambit turnirida faqat O'zbekiston fuqarolari ishtirok etishlari mumkin. Chempionatda qatnashish uchun Gambit Zakovat TV veb-saytida ro'yxatdan o'tish lozim. Ro'yxatdan o'tishda ishtirokchilar o'z reytingini hisobga olishi va tegishli guruhda ro'yxatdan o'tishi kerak. Hurmatli shaxmat ixlosmandlari, ushbu yirik shaxmat musobaqasi ishtirokchisiga aylaning va nafaqat o'z kuchingizni sinash, balki professionallardan master-klass olish hamda xalqaro grossmeysterlar bilan shaxmat seanslarini bellashish imkoniyatini qo'lga kiriting, deyiladi tashkilotchilar xabarida. Molekula o'lchamidagi datchik kelajakda smartfonlarda paydo bo'lishi mumkin. Olimlar texnologiya olamida haqiqiy yutuqni amalga oshirishdi. Ular individual molekula darajasida ishlaydigan datchik yaratdilar. Bu mikroskopik element bulvalin molekulasiga asoslangan. Ushbu molekulaning o'ziga xos xususiyati shundaki, u kimyoviy jarayonlar tufayli o'z shaklini o'zgartira oladi. Bu degani sensorga bosim o'tkazilsa, u elektr qarshiligini o'zgartiradi. Bu nima anglatadi? Bunday sensorlar smartfonlarga o'rnatilishi mumkin. Bu ularni yanada sezgir va kuchli qiladi. Tasavvur qiling, telefoningiz eng yengil teginishlarga va hatto atmosfera bosimining o'zgarishiga javob beradi. Ushbu ilmiy yutuq yanada ixcham, lekin ayni paytda aqlli va funksional bo'ladigan yangi qurilmalar yaratish uchun eshik ochadi. O'zbekiston avgust oyida eng ko'p oltin xarid qilgan davlatlar to'rtligida. Ayrim davlatlarning markaziy banklari avgust oyida ketma-ket 3-chi oy oltin zaxiralarini to'ldirishdi. Xalqaro oltin kengash ma'lumotlariga ko'ra, oltinga xaridor davlatlarning markaziy banklari oy davomida global rasmiy zaxiralarga 77 tonna oltin qo'yishgan. Bu esa iyul oyidagi xariddan 38%ga ko'p. So'nggi 3 oy ichida ularning umumiy sof xaridi 219 tonnani tashkil etdi. Aprel va may oylaridagi umumiy sotuvlar 96 tonna bo'lgan. Oltin xaridi bo'yicha hisobot davrida Xitoy Xalq Banki o'z zaxirasini 29 tonna oltin bilan to'ldirib, birinchilikni Polsha 18 tonna va Turkiya 15 tonna bilan keyingi o'rinlarni qayd etgan. Xitoy Xalq Banki shu tariqa yil boshidan buyon jami 155 tonna xarid bo'yicha ma'lumotlarni ochiq e'lon qila boshlagan. 2022-yilning noyabrdan buyon esa jami 217 tonna oltin xarid qilgan. O'zbekiston Markaziy banki esa avgust oyida 9 tonna oltin xaridi bilan 4-chi o'rinni egallagan. Statistika agentligi avvalroq avgust oyida O'zbekiston xorijga oltin sotishni to'xtatgani va yil boshidan buyon qimmatbaho metallar eksportidan 5.163 milliard dollar daromad ko'rilgani haqida ma'lumot bergan edi. Ma'lumot uchun avgust oyidagi xaridlarda Rossiya 3 tonna, Hindiston 2 tonna, Chexiya 2 tonna, Singapur 2 tonna va Qirg'iziston 1 tonna bilan ro'yxat avvalida qayd etilgan. Bosh ko'targanning boshi kesiladi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik idorasi rahbaridan keskin ogohlantirish. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi raisi Qamchibek Tashiyev mamlakatdagi uyushgan jinoiy guruh vakillarini keskin ogohlantirdi. Endilikda mamlakatimizda qonundagi o'g'rilar, uyushgan jinoiy guruh va to'da rahbarlariga o'rin yo'q, deb bayonot bergan maxsus xizmat rahbari. Ta'kidlanishicha, prezident Sadir Japarov boshchiligidagi siyosiy jamoa mamlakatda qonun ustuvorligi va tartib-intizomni o'rnatish borasida qat'iy maqsadni ko'zlagan. Siyosiy idoraga qarshi chiqib, yangi jinoiy guruhlar tashkil etishga uringanlar esa beayov jazolanadi. Avval xabar berganimizdek, 4 oktyabr kuni Qirg'iziston maxsus xizmatlari Bishkekda o'tkazgan amaliyot chog'ida nafaqat mamlakat, balki MDH mintaqasida ham otning qashqasidek taniqli bo'lgan jinoiy avtoritet Qamchibek Kolbayev o'ldirildi. Huquq targ'ibot idoralari qonundagi o'g'ri qarshilik ko'rsatgani sababli otib tashlangani bildirilgan. Qamchibek Tashiyev o'z murojaatida marhum Qamchibek Kolbayevga yaqin bo'lgan shaxslarni ham ogohlantirdi. Men jinoiy avtoritet atrofidagi shaxslarni rasmiy ravishda ogohlantiraman. Agar kimki qonunni buzishga urinsa, qonunga zid harakatlar sodir etishni ko'zlasa, qonun doirasida jazolanadi.
jazolanganda ham qattiq jazolanadi. Agar biror bir jinoyatchi boshini ko'tarsa, uning boshini kesamiz. Men buni ochiq aytmoqchiman, degan Tashiyev. Ko'yla qirg'iz laqabi bilan tanilgan Qamchibek Kolboyev o'limi mamlakatda jinoiy guruhlarga qarshi shafqatsiz urush ochilganini tasdiqlamoqda, deydi tahlilchilar. Kolbayevning o'limi ortidan Qirg'izistondagi jinoiy olam yetakchiligi ayni paytda qamoqda jazo o'tayotgan boshqa bir kriminal avtoritet Ulan Toktusunovga o'tish haqida ovoz tarqala boshlagan edi. Mahalliy matbuot xabariga ko'ra, Qirg'izistonda yagona qonundagi o'g'ri bo'lib turgan Toktusunov Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi raisining ogohlantirishi fonida kriminal yetakchi maqomidan voz kechgan.